Menimcha ko'pchilik bu rasmni internetda ko'rgan va bu rostmi yoki yolg'on, bu haqida hech kim bilmaydi. Bugun men sizga mana shu haqida aytib bermoqchiman. Internetdagilarning aytishicha, 1949-yilda britaniyalik fotograf Sudanga mana shu qishloqdagi odamlarni rasmga tushirishga kelgan. Va odamlarni rasmga tushirib 1 yildan keyin qaytib kelsa, bu odamlar va umuman qishloq yo'q bo'lib qolgan. Mana shu ma'lumotni internetda izlab qidirib ko'rdim, lekin bu haqida hech qanaqa ma'lumot yo'q. Va suratni o'zini tahlil qilib ko'rdim. Bu rasmga bir qarashda oddiy rasmdek ko'rinadi, lekin chuqurroq yaxshilab qarasangiz, diqqat bilan qarasangiz, bu yerda ba'zi bir detallar g'alati ko'rinadi. Orqa fondagi odamlarga qarang, yuzi bir-biriga qo'shilib ketgan, tishlari, umuman og'iz shakllari boshqacharoq. Ya'ni bu umuman odamlarga o'xshamaydi. Buni sun'iy intellekt o'ylab topgan va bu ham bir creepypastaga aylangan. Nima uchun sun'iy intellekt o'ylab topgan? Chunki suratga yaxshilab e'tibor bersangiz, bu suratga sun'iy ravishda qandaydir eskilik effektini berishgan. Lekin 1949-yilda olingan rasmlar umuman boshqacha. Buni farqlab ko'rishingiz mumkin o'zingizam. Bu narsa shunchaki internetda o'ylab topilgan narsa, ya'ni creepypasta. Ular shunaqa gaplar. Menga obuna bo'lishni unutmang, chunki menda shunaqa qiziqarli ma'lumotlar.